qimor va garov o'ynashlik bilan birovning haqqini yeyishlik. Qimor harom azizlar. Qanday qilib birovning haqqi bo'ladi desa, odatda qimor deb nimani aytadi desa, hozir savollar ko'paydi. Mana qilsa qimor bo'ladimi? Mana o narsa qimorga kiradimi? Mana bu narsachi, mana bu juda savol ko'p. Men bitta qisqa qoidani aytaman. Agar bir nechta odam o'rtaga mablag' tashab yoki ikkita odam o'rtaga mablag' tashab, bir tomon yutib, bir tomon yutkizadigan har qanday garrov, har qanday o'yin bu qimor. Tushuntira oldimmi? Mana shu qoida bor mana. Ikkiga bo'linib o'rtaga pul tashab, kimdir yutib, kimdir yutkizadigan har qanday o'yin qimor. Har qanday. U nomi ko'payib ketgan hozir. Elektron qimorlar chiqib ketgan. Uni orqasidan kimlar nima balolarga uchraganini men guvohiman. Kelib qon yig'lab kelgan ota-onalar biz idoraga kelyapti. Men tushunmayman uni. O'sha aytayapti, kompyuterda deydi, o'sha internetda bitta qimor bor ekan, o'g'lim o'ynab bilmay qopti, shuncha milliard yutkizib qo'yibdi. Birovlarning haqqini tiqib olgan olib. Bu harom. U qimor emas deyapti-da, yo'q. O'sha ko'pchilik pul tashayapti-da, uni ichida kimdir yutyapti, kimdir yutkizyapti. Mana bu qimor. Lekin kimdir musobaqani tashkillashtirib, kim g'olib bo'lsa, men shunga mukofot beraman desa, bu mukofot, bu halol. Lekin ikkita tomon kelishib, men beraman, o'rtaga pul tashab, kim yutsa shuni qilishlik desa, bu harom. Oddiy garov o'ynashlik ham o'zi islomda harom azizlar. Bu narsadan qo'rqishlik kerak. Shuning uchun biz albatta bolalarimizni ehtiyot qilib har qanday haromdan qochishlikka o'rgatish kerak.